sotmayapsan. Ya o'zidan o'zi ochib qoldi. Nima nima u? Paxtni o'zi ochib qoladi. Nima qirma? Yo yurmayapti, Nima qilay? Ey, rais bo'm, sen sayli kutib o'tirdilar. Ha, bizildi. Nima qilay hozir? Ye. Yulg'iz. Hammasini o'qizmay, tomizmay rais bo'mga aytaman, bildingmi? Sal, boshqa joydan ish qidir. Ya, shuncha puling bor. Nima? Nima qildi menga bibilardan hamma ekib olib? Ey, chaqir. Traktor, tushunyapsan, yurmayapti. Hayvonlaring traktorini. Kim u sigaret chalayotgan, yurmaydi et. Ey, shugul emaski bu surib qo'yadigan. Ey, siz oldi o'tirgan, hali bir narsa durmay chunki. Yo, misme, biz dacha ketamiz, damogan ketamiz. Biz dacha chiqishimiz kerak. Nima, sakrisan? Qabon! Qabon atib ketdi. Qara, yur. Akam tarasib ko'chmalik. Itmos tarasib ko'chaking edi. Oching, oching, oching. Tarasib ko'chaking. Och. E bor, bor, bor tirini. Ol traktorini. Oching, oching. Itmos tarasib ko'chaging. Xoting edi. Qoch. Bor, bor, oching. Ol traktorini. Shunaqami? Salahami shunaqa tanlab o'zi. Yo'l yo'q. Mayli. Yo'l yo'q, yopiq. Mayli. Yo'q, turur. Turur. Ay. Olmaymiz. Yo'q. Bas, bas, bas. Nima, nima? Bari. Olmaymiz. Nima sizga bekorchi odamizmi? Rais bo'l. Hey! Kim bizni bilyapti? Nimaga? Traktor buzilib qoldi, rais bo'l. Bo'y yuramayapti. Ma tursam bu yerda. Ya sayni shuncha ishtirimchisan, men yo'l ustiga qo'yib qo'ydim mashinani. Yo'q, buzilib qoldi, rais bo'l. Ya qaramaysanmi? Kim bular? Ha, shaharda kelgan. Ha, ana odam. Kim? Ana odam bor. Kim? Ya, ya, ya. Hey, ya. Hey, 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 ya. Shazad jona bu. Ya salom alaykum shazad. Ya, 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 ya. Ya, ya, ya. Ya, ya, ya. Ya, ya, shazad jon. Hey. Ya, kim bu odam? Kim bu odam? Nimaga meni xushlaydi? Qabul yana rais bo'ladi bu odam. Shazad jon? Rais bo'lamisiz? Hey, men shu qishloq raisman-man, ya. Unaqa bo'ladigan bo'lsa yaxshilab eshitib olayman, bolalaringiz. Traktorini qo'yib yo'limni to'sib qo'ydi, o'tqizmayapti meni. Hey, ol traktoringni. Oltas bo'ldi. Olmayman traktorni. Ne yapıyorsan? Hükümet to'yi kelmaganlar. Shazadjon? Sizlarda shunaqami qishlodi? Hayır, mehmonni ham shunaqa kutib oladimi? Ozoz. Oz gaplashma, Shazadjon. Oz, shoshma tiring. Hukumatim to'yi kelmagan bo'lsa ham. Daki. Ana ana. Nima qilsin? Sayil. Sayil. Ajritsin. Bo'tirish. Bo'tirish. Endi Shazadjon, endi bir gap. Ukajon, hali bizni qishlog'imizda katta sayil bo'lyapti. Navroz bahor ayyomi. Xo'p, meni nima aloqam bor? Vaqtim yo'q. Qishloq xalqi sizni ko'rganda shunaqangi shunaqa bir yayridiki, mana shu traktor yarim soatdan keyin olamizda siz bu turmaysiz o'zi. Meni vaqtim yo'q. Hozir eshitiring, yarim soat bir peli choy ichasiz, traktor olinadi, o'tirib ketaverasiz. Bormi? Qanaqasiga? Yo'q, yo'q, yo'q. Men bora olmayman. Meni vaqtim yo'q, men ketishim kerak. Voy, butta qolib ketasiz. Meni kutishyapti. Yo'q. Keyin ketaverasiz. Yo'q, yo'q, hech qanaqa sayil. Ukajonim. Men bugun dam olgani kelyapman. Dam olgani o'zimning mehmonlarim bor. Ukajonim. Men saylilik kira olmayman. Traktor ola traktor, men ketishim kerak. Ukajonim. Hozir traktor olinmaydi. Nega? Yarim soatdan olinadi. Siz turasizmi shu yerda savdo ukajonim? Odam ham ko'p. Voy, baraka topkur, men shoshyapman. Hozir bu yerda odam bosib ketadi. Xalq bosib ketadi. Ukajonim, siz tinch qo'ymaydi. Mana pastda saylgoh. Bir peli choy, mehmon bo'lasiz, bo'ldi ketasiz. Bo'ldi ukajonim. Ungacha men traktor oldirib turaman. Faqat bir peli choy. Bir peli choy. Bir peli. Qopar. Sanjar, yakelar. Shazadjon olib kirib qishloq sayliga borib, qarab turlaring. Mash bolangiz bormasin men bilan. Bu bo'tda qoladi. Bormayman. Bormasin bu. Rahmat. Qara, qara. Tez-tez qaralar yaxshilar. Yuring, kelish kerak edi. Yuring. Qani ukam? Ya baraka top, baraka top. Yaxshilab chalaring. Qishloqni xursand bo'lsin. Tezlash, tezlash. Ey aka, ketdik, yuring. Ey, asbobni ham olsizmi? Maza qilar ekamizda. Rashta. Men qara. Traktorni olay bilasiz. Sanjar, kepkam ovoz. Olmaylimi? Tursin. Hop. Yurada. Rais bo'l, oling mashinangizni. Nechun turasiz? O'zim aytaman, nechun turishim kerak? Ishni qo'yib. Hey! Oy, yo'l yo'q. Qishloqni aylanib o'tinglar.